assalomu alaykum barchaga bizni tomosha qilayotgan aziz yurtdoshlar, Saksov telekanalida Salom Salom loyihasi va siz aynan sizni xonadoningiz mehmoni desangiz juda ham to'g'ri bo'ladi. Studiyada hamkasbimiz Azizaxon Musayeva hamda men Hamro Mangliboyev yaqin soatlar ichida sizlar bilan birga bo'lamiz. Azizaxon, assalomu alaykum. Bizni tomosha qilishni boshlagan aziz hamyurtlar, barchangizga kuningiz omadli, barakali va fayzli bo'lishini tilagan holatda Salom Salom ko'rsatuvi yana bugun xonadoningiz, ekraningiz, efirlar mehmoni bir hafta deganda yana didorlashmoqdamiz. Shirin didor qadar ko'rishguncha deb oxirgi marta xayrlashganmiz. U payt siz yo'q edingiz, lekin men bor edim. Mayli, o'sha shirin didorimizga yana yetkazmoqda barchangizga alangalik salomlarimizni yo'llab, biz jonli efirni boshlamoqdamiz. Demak, tomosha qilayotganingiz jonli tarzda bo'lmoqda. Ayni biz hozir gapiryapmiz, siz esa hozir tomosha qilib eshityapsiz. Bu degani katta imkoniyatlar bor sizda. Ekraningizda raqamlar va biz bilan bog'lanish usullari ko'rsatilgan. Bemalol ekraningiz yozilgan raqamlar bilan yoki Instagram, Telegram botlari orqali biz bilan bog'lanishingiz mumkin va salomlaringizni, tabriklaringizni va barcha dil izhorlaringizni biz orqali yaqinlaringizga ulashishingiz mumkin bo'ladi. Undan tashqari barcha yurtdoshlarimizni mustaqilligimizning 33 yilligi bilan chin qalbimizdan butun Saksov ijodiy jamoasi nomidan va biz Azizaxon hamda men chin qalbimizdan tabriklar muborakbod qilamiz. Shahrimiz, qishloqlarimiz, tumanlarimiz, shaharlarimiz, respublikamiz bo'ylab bayram kayfiyati, bayram shukuhi juda ham yuqori kayfiyatda kezmoqda. Bayramlar ustiga bayramlar, to'ylar ham boshlangan. Xalqimiz uchun bu juda ham bir ayni muddao, chunki ma'naviy hordiq oladilar, dam oladilar, konsertlar, bayramlar, to'ylar, xullas zo'r bo'lyapti hammasi. Oilada yana bitta insonga ko'payishadilar. Albatta, shunaqa desa ham bo'ladi. Kayfiyatlar, bayram kayfiyati bizda, sizda ham bayram kayfiyati degan umiddamiz. Kuni kecha viloyatimiz mustaqillik bayrami o'tkazildi, juda ham chiroyli salyutlar otildi. Shunday bir ko'zni quvnatadigan, odamning dilini yayratadigan bayram bo'ldi. Bordim, faqat ko'p vaqt qatnashish imkoniyatiga ega bo'la olmadim, ishlarim bilan bo'lib, lekin baribir ham bayramni tomosha qildim. Ko'pchilik poytaxtdan qarang, yulduzli ijodkorlar kelib, xalqimizni xursand qilishdi. Juda ham chiroyli bayram bo'ldi. Men ko'rganim, ko'rayotgan bo'lsangiz, har qanday bayram bo'lishidan qat'iy nazar, kichkina bayram bo'ladimi, katta bayram bo'ladimi, oxirgi baytlari butun respublikamiz yaxshi ko'rgan yulduzlar kelishyapti. Yildan yilga, kundan kunga bayramlarimiz juda ham bir katta tarzda, juda ham bir chiroyli tarzda yildan yilga chiroylilashib, kattalashib bormoqda. Bu ham bizga yaratilgan imkoniyatlar, aynan bayram vaqtida, bayram paytida insonlarimiz, xalqimiz maza qilib ko'rishsin, tomosha qilishsin, bayram kayfiyatini o'zlarida his qilsin deb bayramlarni yildan yilga yana ham chiroylilashtirib borishmoqda. Bu juda ham ajoyib. Juda ham ajoyib. Bayram bayramga o'xshayapti. Albatta, bu xalqqa ham juda ham bir katta ta'sir qiladi, chunki mustaqillik bayrami ekan. Qarang, shunchalar biz mana shu mustaqilligimizni sharofati uchun xursand bo'lib, shukronalar aytib, albatta mana shunday bir quvonchlar bilan tantana qilishimiz kerak ekan degan bir miyasida shunaqangi bir nimalar paydo bo'lishi kerak. Xayolidan o'tadi albatta. Demak, azizlar, siz yaqinlaringizni biz orqali bayram bilan tabriklashingiz mumkin, vaholanki tug'ilgan kunlari bilan ham tabriklashingiz mumkin bo'ladi. Eslatib o'tamiz, Azizaxon. Dil izhorlaringizni yoki yaqinlaringizga o'z salomlaringizni, tabriklaringizni bemalol bizga jo'natishingiz mumkin. Hozir hamkasbim sizga biz bilan qay tarzda bog'lanish mumkinligini yaxshilab o'rgatib, tushuntirib qo'yishadi. Siz esa oddiygina telefonni qo'lingizga olasiz va hamkasbim tushuntiradigan yo'llar orqali qaysi biri sizga ma'qul keladigan bo'lsa, o'sha usul orqali yaqinlaringizni xursand qilishingiz mumkin. Aslida bu sizning ekraningizda ko'rinib turibdi, pastki qismida hamma ijtimoiy tarmoqdagi bizni nomerlarimiz, sahifalarimiz. Yana bir bora Azizaxon ta'kidlaganidek, bizni so'zimiz, ovozimiz orqali sizga eslatib o'tamiz. 3708 raqamiga Saksov so'zidan so'ng ozgina joy qo'ygan holda noma, tabrik, kechirim so'raysizmi, dil izhor, sevgi izhor, xullas hamma narsani yuborib tashlashingiz mumkin bo'ladi. Biz o'qib eshittiramiz, albatta o'z egasini topadi va Saksov botimiz bor, Telegram. Ayni o'sha joyda ham siz nomalaringizni yuborishingiz mumkin bo'ladi. Sizga atigi 2500 so'm SMS orqali yuboradigan bo'lsangiz 2526 so'm yechib olinadi. Va ijtimoiy tarmoqlar orqali, ya'ni Instagram sahifasi orqali ham bemalol jonli efirimiz hozir to'g'ridan to'g'ri ketmoqda. Ayni u joyda ham nimalar yozishingiz mumkin, nomalar yoki
direkt orqali xullas hamma yoqga sakstoni ijtimoiy tarmog'i bo'ladimi yoki bizlar eslatib o'tgan raqamlar bo'ladimi yozib yozib tashlaysiz, biz esa o'qib o'qib o'z egalariga taqdim qilamiz, sizni xursand qilamiz. Va bundan tashqari siz faqatgina sakstovini tomosha qilishi mumkin bo'lgan, televizorda ko'rishi mumkin bo'lgan insonlarga salomlaringizni ulashamiz deb o'ylasangiz siz adashasiz. Siz bizni sakstv.uz official botimiz bor. Bu sakstv telekanalining telegram sahifasi Xorazm sakstv tagida chiziqcha rasmiy deb yozasiz va sizda telegram botimiz paydo bo'ladi. Aynan telegram bot orqali ham siz bizni jonli efirimizni tomosha qilishingiz mumkin bo'ladi va bu efirni yaqinlaringizga jo'natib qo'yadigan bo'lsangiz, ya'ni ssilkasini tashlab qo'yadigan bo'lsangiz, ular ham kirib tomosha qilishlari mumkin. Bu degani, yaqinlaringiz tomosha qilish jarayonida siz bizga SMS jo'natasiz va biz uni o'qib eshittiramiz yaqinlaringizni. Mana shu oddiy SMSlar orqali xursand qilamiz. Undan tashqari 3ta w.sakstv.uz sayti orqali ham jonli efirlarimiz bo'lmoqda. Dunyoni istalgan nuqtasida, istalgan joyida bo'lishidan qat'iy nazar siz tomosha qilishingiz mumkin va salomlaringizni jo'natishingiz mumkin Instagram sahifasidan tashqari. Hali Instagram sahifasida ham bizda jonli efir bo'lmoqda. U yerda ham salomlaringizni, tabriklaringizni jo'natishingiz mumkin va biz xizmatlarni o'qishga tayyormiz. Qayta-qayta sizga qarang, eslatmoqdamiz. Men ham xuddi shu gap so'zlarni aytib o'tgandim. Azizaxon ham yana bir bora ta'kidlab o'tdi. Bizda birinchi SMS. Assalomu alaykum, bayramlar bilan hammaga tinchlik, sihat, salomatlik tilayman. Shiqqijon debdi. 85 57 raqam egasi Shiqqijon. Rahmat sizga. To'g'risi shiqqi ekansiz. Juda ham zo'r. Endi bizni erkalatib aytishlaringiz mumkin. Erkalab aytishlaringiz mumkin. Shiqqijon deb yozibdilar. 85 57 telefon raqam egasi. Bugun bitta tanishim boya yozib qoldilar. O'zlari sportchilar, futbol bilan shug'ullanadilar professional darajada. Yiqilib tushib qo'llari sinib qolgan ekan. Afsuski, ularga agar tomosha qilishlarini tavsiya qilgan edim, agar bizni tomosha qilayotgan bo'lsangiz, sizga alohida salom va tezroq sog'ayib ketishingizni Xudodan so'rab qolamiz. Albatta. Sizga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Men ayni fursatdan foydalanib qarang. Men ham o'zimni qadirdonlarimni tabriklab xursand qilib qo'ymoqchiman. Sizda ham bo'lishda imkoniyat bor, qadrli toshlar. Shuning uchun buni kichkinagina tezroq harakat qilgan holda mana shu SMS-larni, nomalarni yuborishingiz mumkin bo'ladi. Meni yaqinim, qadirdonim akam, endi akam deyman, lekin to'g'risi o'ziga endi silab gaplashamiz. Mana opamga senib gapiraman. Xullas, Izzatbek qadirdonimni endi biz, men gurlandimmi? Bizni gurlanda og'alla deydi. Qarang, og'alla. Opalarni opaya deyishini bilaman. Xullas, Izzatbek tabriklayman bugun tavallud kuni. Ilohim oilasini baxtiga, farzandlarini baxtiga, turmush o'rtog'ini, ota-onasi Shukrullo otam, Sevarjon enamni baxtiga va butun radnoylar, qarindoshlar baxtiga hamisha sog'-salomat bo'lib yursinlar. Endi o'zi hozir musofirda. Musofirda nishonlamoqda, adashmasak. Xullas yetib boradi menimcha. Bizni tabriklaymiz. Yetib borsin, qishday uchib-uchib yetib borsin. Bu akangiz, o'zingizni akangiz. Radnoy emas, meni akamni akasini farzandi bo'ladi. Qarindosh. Meni dadamni akasini amakingizni o'g'li. Demak, sizga qaysidir ma'noda yoki siz yoki ular jiyan. Albatta. Ajoyib. Demak, bugun nafaqat sizni akalingizni, akallimi? Ha? Akalla dedingizmi? Yo'q. Nima dedingiz? Akam. Yo'q, bizda boshqa. Og'alla. Og'allingiz, akallimiz. Og'allingizdan tashqari bugun tug'ilgan kunlarini nishonlayotgan hamma yurtlarimizni kecha tug'ilgan kunni nishonlagan, ertaga tug'ilgan kunlarni nishonlaydigan barcha hamyurtlarimizni o'tib ketgan bo'lsa ham, ertaga oldindan bo'lsa ham sizni tabriklaymiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Mana shu tinch va go'zal bayramlar, ketiga bayramlar bo'ladigan yurtimizda ishlaringizga omad rivojlar tilaymiz. Umringiz uzoq bo'lsin, yaqinlaringiz baxtiga. Demak, bizda keling bir narsa qilamiz. Xo'sh. Biz klipga navbatni bermaymiz. SMS-larni o'qiymiz.
Albatta, biz ko'proq ko'rinaylik, bu biz tomosha qilamiz. Demak, azizlar, tomoshabinlar, rejissyorimiz bizga klip bo'lishini ko'rsatdilar va biz keling shu yerda dasturimizni ozgina o'zgartiramiz va klip bermasdan biz sizlar tomonidan yetib kelayotgan SMS-larni o'z egalariga topshiramiz. Rejissyorimiz bizdan xafa bo'lmaydi degan umiddamiz. Uzr so'raymiz. Endi nomalar ko'p, shuning uchun to'g'ri tushunasiz. Bugun bayram. Chunki o'tgan gal dasturimizda klip bo'lmagan, hattoki reklama ham bo'lmagan, chunki SMS-lar ko'p bo'lgan bizda. Bu gal ham bizda SMS-lar ko'pligini hisobga oladigan bo'lsak, klipni ham, reklamani ham efirdan olib tashlaymiz. Chetga surib qo'yamiz. Chapamiz dedi. Biz faqat sizni xursand qilamiz bugun. Chapamiz dedi. Chunki bayram bugun. Chapamiz. Reklama bilan klip bizda chopilib ketdi. Yo'q endi. Endi biz faqatgina SMS-larni o'qiymiz va siz esa faqatgina bizlarni tomosha qilasiz, miyapsizki? Albatta. Bizda kayfiyat a'lo, sizda ham ana shunday a'lo kayfiyat bo'ladi degan umiddaman. 1732 raqami bizga yozganlar, assalomu alaykum. Barchani bayram bilan tabriklayman. Tug'ilgan kunim o'tib ketdi, lekin tabriklab qo'ying meni iltimos, xursand bo'laman debdilar. 1732 raqami sizni tabriklaymiz. Agar ismingizni yozib qoldirganingizda biz juda ham xursand bo'lgan bo'lardik. Ismingizni aytib alohida tabriklagan bo'lardik. Mayli, hech qisi yo'q. Biz xafa emasmiz, siz ham xafa bo'lmang. Bizga SMS orqali o'z ismingizni yozib qoldiring. Biz esa mamnuniyat bilan SMS-ingizni o'qib. Demak, bizda yarim bitta SMS bor. Boyagi Shiqqijon ismli muxlisamiz bizaga ayni Instagram sahifasidan jonli efirimizga kirgan holda noma qoldirgan. Iroda singlim, o'g'il chaqaloqni qadami qutlug' bo'lsin debdi, qarang. Iroda singlimizni tabriklaymiz. Umri uzoq bo'lsin. Albatta, chaqaloqlarga, ota-onasiga, vataniga xizmat qiladigan yaxshi farzand bo'lsin. Albatta, albatta. Mana shunday nomalar bizda bor. Demak, bizda keyingi SMS-imiz 1271 raqamidan. Assalomu alaykum. Kecha meni onajonimni tug'ilgan kuni edi. Bugun esa dadajonimni tug'ilgan kuni. Tabriklab qo'ying. Men ularni juda yaxshi ko'rishimni ayting, iltimos, debdilar. 1271 raqami. Demak, kecha onajonlarini tug'ilgan kuni, bugun dadajonlarini tug'ilgan kuni. Juda ham omadli kun. Ketma-ket. Ketma-ket bayramlar, bayramlar, tug'ilgan kunlar, tug'ilgan kunlar bo'pti. Tabriklaymiz ota-onangizni. Sizni baxtingizga ular har doim sog' bo'lishsin, yoningizda bo'lishsin, sizni duogo'yingiz bo'lishsin. Siz ularga uzoq umr tilaymiz. Sizning baxtingizga har doim sog'-salomat bo'lishligini nafaqat o'zimiz, balki 8TV oilaviy telekanali barcha ishchi xodimlari nomidan so'rab qolamiz. Sizga esa a'lo kayfiyat tilaymiz. Xudo xohlasa o'zingizni tug'ilgan kuningizni ham eslatib o'ting. U payt ham biz sizni tabriklab qo'yishdan xursand bo'lamiz. Bizda yana bitta noma bor. 8567 raqamidan kelgan. Mustaqilligimizning 33 yilligi bilan tabriklayman sizni. Hozir bolam farzandim bilan birgalikda tomosha qilmoqdamiz 8TV telekanal. Salom salom loyihasini o'zi har gal tomosha qilardik, lekin noma yuborishga to'g'risi bir chekinardik. Bugun mana shunday noma bilan barchaga alangalik salomlarimni yubormoqdaman debdi. Alohida rahmat aytamiz mana shunday bizni e'tibor bilan tomosha qiladigan muxlislarimizga. Bayram sizga ham muborak bo'lsin. Salomat bo'ling. Katta rahmat aytamiz ularga. 0034 raqamidan bizga SMS yetib kelgan. Mustaqillik bayrami 33 yilligi hammaga qutlug' bo'lsin. Bugun men ham 33 yoshga kirdim, debdilar. Tabriklaymiz. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Bayram muborak bo'lsin. Tug'ilgan kunlar ancha muncha ko'p. Aynan bugun 33 yoshga kirgan-a? 91 yil 31 avgust sanasi tug'ilgan ekanlar. Juda ham bir baxtli san'ata, juda ham bir chiroyli kunda tug'ilgan ekansiz. Esda qolarli sana, hech qachon esdan chiqmaydi u sana. Buni qarang, sizni tug'ilgan kuningizni butun O'zbekiston katta tarzda nishonlaydi. Bu ham bir baxt. Albatta, albatta. Nima bo'ldi deb konsertga borsa, bu konsertni men qilyapman, tug'ilgan kunimga xush kelibsiz desa. Qarang, siz uchun qancha xarajat sarflab katta-katta konsertlar qilinmoqda. Madaniyat sohalari katta-katta gala konsertlar qilinmoqda. Yulduzli ijodkorlar kelib, qarang, mana shu yerda xalqni xursand qilmoqda, ayni sizni tug'ilgan kuningizda. Ha.
Qanday baxtli insonsiz? Tabriklaymiz yana. Xo'p, bizda keyingi SMS yetib kelgan 1906 raqamidan. Assalomu alaykum. Yaxshi ko'rgan insonimga alangalik salom aytmoqchiman. Seni juda yaxshi ko'raman, hurmat qilaman. Yaxshiyam sen borsan baxtimga, har doim yonimda bo'lgin. Seni juda yaxshi ko'raman deya 1906 raqamidan Shamsiddin bizga SMS yuborganlar. Katta rahmat, juda ham chiroyli dil izhor bo'ldi. Egasini ham nomlarini yozib qoldirganingizda biz xursand bo'lgan bo'lardik. Nimaga ismlarini yozib qoldirmadilar degan savol keldi. Ismlaringizni ham yozib qoldiring. Kim tomonidan va kimga? Kim tomoniga yuborilgani nimaga yozilmagan? O'zlarining ismlarini yozganlar Shamsiddin deb, lekin qabul qiluvchi insonimizni yozmaganlar. Balki bu ismimiz ikkita insonga mo'jallangandir. Bo'lmaydi. Bir vaqtda o'zida ikkita inson. Balki ko'pdir, balki juda ham ko'pdir. Balki to'rttadir. Bir-birini bilib qolmasin deb umumiy qilib ismimiz Jonat juda yaxshi. Sur qarang, bir o'q bilan qancha quyonni urdilar. Qarang, Azizaxonga mana shunday xayoliga keladigan fikrlarni qarang, nima deysiz? Rostdan nimaga qabul qiluvchining ismi yo'q? Masalan, menga ismini yozadigan bo'lishsa, tabriknoma yuborishmoqchi bo'lsa, oxirida Azizaxonga deb yoki boshlanishida Azizaxonga deb ismlarimni yozib o'tishadi-da odatda endi. Va bu xayolga kelarkanda, ismi bo'lmagandan keyin bilib qolmasin deb ikkita balki uchta insonga yo'llab, uchalasini ham xursand qilaman deb o'ylagandirlar. Balkim. Bitta ismingiz bahonasi. U demak, har bitta yaxshi ko'rgan insoniga ayni shu gapni aytadi. Lifehack dedi-yu. Aytyapman-ku, Azizaxonga mana shunday bir nimani, g'oyani to'g'risini o'rgatib qo'ydingiz. Yo'q. Hozir bizni tomosha qilayotganlar o'rganib olishdi bu lifehackni. Endi bizga ismingiz kelsa, ismlarini yozmasdan yashirin keladi menimcha. Bitta ismingiz bilan ancha insonlarni xursand qilish mumkinligini bilib qolishdi. Bu ham yaxshi. Albatta. Albatta. Haligi demak, u inson agar ko'p bo'ladigan bo'lsa, hammasiga shu o'sha bir gapni aytadiganda, to'g'rimi? Bittasimizda. Shundan o'zi haligi oldindan hammasiga aytadi. 8 to'ni tezda qo'y, tezda 8 to'ni tomosha qil, tezda qo'y, tezda qo'y. SMS qo'y, to'g'rimi? Hammas kutib o'tirgan paytda, "Uy, menga keldi SMS, menga aytdilar, hammas xursand bo'ladi." Bu ham bir kichkinagina lifehack, mayli. Endi hamma ayol kishini makri 40 tuyaga yuk bo'ladi dedi-yu, hamma makrimizni ham ochsak to'g'ri kelmaydi. Endi kichkinagina sizga lifehack sifatida o'rgatib qo'ydim, mayli. Foydalansangiz o'zingiz bilasiz, foydalanmasangiz ham o'zingiz bilasiz. 50-91 raqami bizga SMS yozganlar. Nima deb? Assalomu alaykum. Saksitiva omad tilaymiz hammaga. Sizlarni tomosha qilib kayfiyatimiz zo'r bo'ldi. Azizaxon, juda ham chiroylisiz deganlar. Mana qarang, Azizaxon. Ketadi yo'q bunga. Shunaqa gaplar. Qarang, aynan menga yo'llangani, aynan mana nomim yozilganidan bilsa bo'ladi. Rahmat. Sizda SMS'lar bormi? Bizda SMS'lar bor. Siz navbat bermasdan o'zim o'qiyapman hamma SMS'larni. Demak, 7982 raqamidan kelgan nom bugun. Demak, bu yerda yozilgan Indiraxon singlimni tavallud kuni bugun 22 yoshni qarshi olmoqda. Chin qalbimdan butun yaqin qadrdon do'stlar nomidan Indiraxon singlimni tabriklayman. Menimcha bular do'st. Haligi nima deydi? Singil opami, opa singilmi, do'st menimcha shunaqa deb yozgan. Xullas, tabriklayman deb yozibdilar. Alohida rahmat aytamiz nomaga va Indiraxonni chin qalbimizdan bugungi 22 bahori bilan va mustaqilligimizni 33 yilligi bilan tabriklaymiz. Sakista ijodiy jamoasi nomidan. Menda ham bitta SMS bor, maylimi o'qisam. 6261 raqamidan bizga SMS yetib kelgan. Assalomu alaykum, juda ham go'zalsiz. Ko'z tegmasin, debdilar. Sizga omad tilaymiz. Rotem salonidan sizni tomosha qilyapmiz, debdilar. Rotem saloniga alohida salom. Aynan har doim juda ham ko'p holatlarda aynan Rotem saloniga o'zim boraman. O'zim ularni har doimiy mijozlaridanman. Madinaxon, Makeup Madin, salom. Bugungi obrazimni ham yaratishda Makeup Madin o'z hissasini qo'shganlar. Barbar zo'rsan. Yaxshi ko'raman.
Xo'p, 62-61 raqami, demak, bizni JTM salonida kuzatmoqdalar. Biz ham ularga omad tilaymiz, bayramlar muborak bo'lsin. Xo'p. Albatta. Keyingi nomamiz 1191 raqamida yetib kelgan. Assalomu alaykum. Hammaga omad. Har doim sizlarni ko'ramiz va kayfiyatimiz ko'tariladi. Sizlarga va kamera ortidagi hamma ijodkorlarga omad tilaymiz. Men ham sizlarga hamkasbman deb 1191 raqamidan bizga SMS yetib kelgan. Afsuski ismlarini yozib qoldirmaganlar va bizni kamera ortida xizmat qilayotgan insonlarimizni ham eslab qo'yganlar, hamkasbimiz ekanlar, uni ham eslatib o'tganlar. Sizga ham omad tilaymiz. Demak, hamkasbimiz bo'lsangiz, ishlaringizga rivoj tilab qolamiz. Bayramingiz muborak bo'lsin. Bizda yana bitta nomi bor. Aynan Yo'ldoshib Alisher nomidan kelgan Instagram sahifasida sizni jonli efirda tomosha qilmoqdaman. Hamrobek hamda Azizxon sizlarga omad deb yo'llabdilar. Mustaqilligimizni 33 yilligi bilan chin qalbimdan tabriklayman debdi. Alisher Yo'ldoshib, rahmat sizga. E'tibor uchun qarang, televizor orqali tomosha qilmasangiz, aynan Instagram sahifamiz orqali ham tomosha qilishingiz mumkin bo'ladi. Qadrli yurtdoshlar, shuning uchun faol tarzda. Yana bitta SMS kelgan 0018 raqamidan. Assalomu alaykum. Kecha bayramda sizni ko'rdim. Hayotda efirdagidan ancha chiroyli ekansiz. Yoningizga borib rasmga tushmoqchi edim, lekin ozgina uyaldim debdilar. 0018 raqam, hech uyalmasdan kelishingiz kerak edi. Men juda ham xursand bo'lgan bo'lardim. Afsuski men sizni ko'rmayapman. Agar hurmatli tomoshabinlar qandaydir holatda hayotda bizni ko'rib qoladigan bo'lsangiz, hech tortinmasdan bemalol yonimizga kelishingiz va biz bilan xohlasangiz suratga ham tushishingiz mumkin. Biz bundan faqatgina xursand bo'lamiz. Bizda bepul. Rasmga tushish. Albatta, biz xursand bo'lamiz haqiqatda. Mana shunday hurmat ehtirom bilan yaxshi ko'rib, bizni tanib kelib rasmga tushsangiz, biz faqatgina xursand bo'lamiz. Albatta. Demak, bizda galdagi SMS 1024 raqamidan. Assalomu alaykum. Yaqin insonim kasal bo'lib qoldilar va hozir bolnitsada yotibdilar. Ularga sog'lik tilayman, tezroq tuzalib ketsinlar, ularni yaxshi ko'raman deb 1024 raqamidan bizga mana shunday mazmunda SMS kelibdilar. Albatta, ular tezroq yaxshi bo'lsinlar, tezroq sog'ayib ketsinlar va hech qachon kasal bo'lmasinlar. Bilasizmi, aynan kasal bo'lgan paytimizda sog'ligimiz va sog'lom paytimiz qanchalik baxtli va boy ekanligimizni his qilamiz. Sog'lik katta boylik deb bekorga aytilmaganligini faqatgina o'sha paytda tushunib yetishimiz mumkin bo'ladi. Bu ham bir sinov. Albatta. Sabr bilan har qanday kasallikni, har qanday dardni yengib o'tish kerak va biz sizga o'sha sabrni tilaymiz, so'raymiz. Tezroq sog'ayib ketishingizni ham so'rab qolamiz. Albatta, o'sha kasallangan vaqtingda sog'lig'ingni qadriga yetasan, to'g'risi. Juda ham. Haligi qo'shiq ham bor-ku, she'r. Sog'liq qadringni bil, gil xasta bo'lmasdan burun, xastalik shukringni qil, toki o'la olmasdan burun, deymi, nima deydi? Eslolmayman. Xullas. Qo'shiq bor edi shunaqa. Eshitganimni to'g'risi taxmin aytdim, to'g'ri bo'lishi kerak menimcha. Agar xato bo'lsa uzr so'raymiz, lekin ustozlarimiz ko'rib o'tirgan bo'lsalar, biladigan insonlar ko'rib o'tirgan bo'lsa uzr so'raymiz. Eshitganimni aytdim. Xo'p, bizda vaqt tobora kam bo'lib qolmoqda, ya'ni vaqtimiz chegaralangan. Soat millari 5 dan 39 daqiqa o'tganini ko'rsatmoqda. 17:39. Yo'q, chunki biz bir soat davomida kuzatuvchilarimiz bilan aynan salom ko'rsatuvini o'tkazishimiz kerak va tobora vaqtimiz qisqarib borayotganligini eslatmoqchiman. Har bir o'tib borayotgan daqiqa bizni bir daqiqaga sizdan uzoqlashtiradi. Shunday ekan azizlar, sizda imkoniyat hali hamon bor. Yaqinlaringizni xursand qilishingiz mumkin, SMS'lar orqali ularni ko'nglini olishingiz mumkin va barchani bayram bilan tabriklash imkoniyatiga egasiz. Ekraningizda ko'rsatilgan raqamlar va ijtimoiy tarmoqlar orqali biz bilan bog'laning va o'z SMS'laringizni, dil izhorlaringizni bizga jo'nating. Biz esa jonli efir, ya'ni odatiy holatda ko'pchilik qulog'i o'rganib qolgan prямой efir, ya'ni bizni hozirni o'zida tomosha qilyapsiz. Bu yozib olingan efir emas, montaj qilingan efir emas. Jonli tomosha qilmoqdasiz. Bizni jonli tarzda siz bilan suhbatlashmoqdamiz. Shuning uchun tezroq nomalarni yuboring. Vaqtimiz chegaralanganligini shunchaki eslatib qo'ymoqchiman sizga. Albatta. Demak, bizda yana bitta noma bor. 14 11 raqamidan kelgan noma. Bugun
Do'stim, Shamsiddinning tug'ilgan kuni. Chin qalbimdan tabriklayman. Bugun 25 bahorni qarshi olmoqda. Umrlari uzoq bo'lsin. Sinfdoshlar baxtiga hamisha sog'-salomat bo'lsinlar debdilar, qara. Chiroyli yosh, 25. Juda ham chiroyli yosh. Ayni balog'at yoshi desa, juda ham to'g'ri bo'ladi. Balog'at yoshidan oshgan, lekin hali katta hayotga kirmagan bola 25 yoshda. Kirgan bo'ladi. Aytadi-yu, eng gullagan yoshlik chog'imda dedi-yu. Qo'shiqda tushadigan yosh, ha? Ha, 25 yosh. Eng gullagan yoshlik chog'imda dedi-yu, o'sha paytda 25. Juda ham chiroyli yosh. Vaqtni to'xtatib qo'yishni ratsi bo'lgani deydi. Hozirgi yoshimda qolgan bolalarni qimirlamasdan. Yana bitta nomi bor bizda. 1335 raqamidan kelgan nomi. Saksofonni tomosha qilmoqdamiz. Oilaviy juda ham zo'r. Kayfiyatlaringiz a'lo darajada, bizni ham kayfiyatimiz ko'tarildi sizlarni ko'rib. Saksovga omad, mustaqilligimizni 33 yilligi bilan biz ham oilaviy Sobirovlar nomidan tabriklaymiz deb nomi jo'natibdilar. Ajoyib. Rahmat katta, salomat bo'ling mana shunday chiroyli nomi yuborganingiz uchun, e'tiboringiz uchun. Instagram sahifasida yana SMS'lar bormi? Hozir ko'ramiz Instagram sahifasini. Agar SMS'lar bo'ladigan bo'lsa, o'sha SMS'larni o'z egalariga topshiramiz. Aytgancha, bugun ayni hozir onajonim bizni tomosha qilyaptilar. Oyjon, sizni yaxshi ko'raman. Yo'q. Ha, hozirgina uydan chiqayotganimdan mayli, yaxshi borib kelgin. Efirlaringa omad, tomosha qilaman, kuzataman degan edilar. Salomat bo'lsinlar. Sizni juda yaxshi ko'raman. Baxtimizga qarab sog' bo'ling. Har doim yonimda bo'ling, yonimizda bo'ling. Albatta. Yaxshi bo'ling. SMS'lar bormi bizda ijtimoiy tarmoqlarda? SMS'lar bor bizda. 11-12 raqamidan kelgan nomi. Saksitu telekanaliga omad deb yo'llabdilar. Hamisha mana shunday Saksitu telekanali faol deb yozibdilar. Mustaqilligimizni 33 yilligi bilan men ham tabriklayman debdi. Va albatta bugun erta tavallud kunini nishonlab turgan hammani yana bir bora men ham tabriklayman deb nomi qoldiribdi. Rahmat. Salomat bo'lasiz. Xo'p. Menda ham SMS'lar ancha-muncha yig'ilib qoldi. Mustaqillik munosabati bilan tabriklab turgan insonlar ko'p. 9605 raqamidan bizga SMS kelgan. San'atbek, hayotim, baxtimga sog' bo'ling, sizni sevaman, boringizga shukr debdilar. 9605 raqami San'atbekka mana shunday dil izhorlarni jo'natkilar, mana o'rganinglar. Qanday dil izhorlarni jo'natish kerak? Qanday sevgi izhor qilish kerak? Qanday baxtlisiz? Qanday baxtlisiz? Sizni sevadiganlar bor. San'atbek, agar ko'rib, eshitib, havas qilayotgan bo'lsangiz, mayli, siz ham mana shunday mazmunda yaqinlaringizga SMS'larni jo'nating. Albatta. Demak, bizda yana bitta nomi bor. 9672 raqamidan kelgan nomi. Bugun onajonim Nazira onamni tavallud kunlari 52 yoshga chiqmoqdalar. Vaqtimizga hamisha sog'-salomat bo'lsin. Umrlari uzoq bo'lib, bizani rohatimizni ko'rsinlar deb nomi yollabdilar. Alohida rahmat aytamiz. Onajonimiz, tanijonlari sog' bo'lsin. Mana shunday mehr-muhabbatli farzandlari bor. Baxtiga hamisha sog'-salomat bo'lsinlar. Demak, 0145 raqami bizga SMS jo'natganlar: Asadbek, Anvarbek, Sanjarbek, ukalarimga omad tilayman. Hammasi o'qishlariga kirib ketsin, kelajakda katta insonlar bo'lsin debdilar. 0145 raqami Asadbek, Anvarbek va Sanjarbek ukalarga omad tilab o'qishlariga kirishlarini so'rab qolganlar. Biz ham ularga omad tilaymiz, omad zafarlar hamroh bo'lsin. Demak, bizdagi kayfiyatlar a'lo, rejissyorimiz tomonga qaraymiz, bizga qandaydir imo ishoralar qilmoqdalar. Yo'q, hammasi zo'r deyapti. Nimalarnidir aytmoqchilar. Demak, efir yaxshi bo'lyapti. Efir juda ham yaxshi bo'lyapti, chunki bizni kayfiyatimiz yaxshi, shuning uchun ham efir ham zo'r. O'zimga, to'g'risi o'zimga yoqyapti, shaxsan o'zimga. Albatta. Aynan mana shu jonli efir juda ham bir odamga, bilasizmi, mazza qiladi-da. Kimdirlar bor, jonli efirdan qo'rqishadi. Jonli efir endi haqiqatan ham mas'uliyati katta, juda ham katta, chunki jonli tarzda sizni hamma tomosha qiladi. Bu yerda xato qilishga haqqingiz yo'q, mumkin emas. Xato so'zlardan foydalanish yoki kamera bilan ishlagan paytda qo'rquv bo'lishi mumkin emas. Aynan shaxsan o'zim
jonli efirni juda yaxshi ko'raman. Jonli tarzda kim bilandir muloqot qilish juda ham bir odamga nima deydi, energiya beradi. Har doim shunaqa bir paytlari bo'lgan, kayfiyatsiz, juda ham hech narsaga xohish bo'lmasdan kelaman jonli efirga. Jonli efirga kelib, kamerani oldiga o'tirgandan keyin birinchi o'rinda meni ko'rib ketdingiz. Hamma narsa xayolimdan ko'tariladi va aynan jonli efir tugagandan keyin chiqqanimda shunaqa bir energiyaga to'la, kayfiyatga, pozitivga to'la bo'lib efirdan chiqaman. O'zim juda yaxshi ko'raman jonli efirni. Bitta kichkinagina taklif bor bizni tomosha qilayotganlarga. Agar siz ham jonli efir jarayoni qanday bo'ladi, kamera orti jarayoni qanaqa bo'lishiga qiziqayotgan bo'lsangiz, ana jonli efir har shanba kuni 8 va oilaviy telekanalini binosida bo'ladi. Siz bu yerga kelishingiz va jonli efirni kamera orqali emas, kamera ortida shu yerni o'zida tomosha qilish imkoniyatiga egasiz. Biz sanoqli hamyurtlarimizga ushbu imkoniyatni taqdim qilamiz va sanoqli insonlarni jonli efir jarayonlariga kirishiga ruxsat berishimiz mumkin, ruxsat berilgan va siz ham bu yerda jonli tarzda efirlarimizni kamera ortida biz bilan birgalikda ko'rishingiz, tomosha qilishingiz va qay tarzda bo'lishini o'z ko'zlaringiz bilan ko'rishingiz mumkin. 8 imkoniyatlar kanali, yurtdoshlar, shuning uchun Azizxon ta'kidlab o'tganidek, bizda imkoniyatlar ko'p. Agar farzandingiz televideniya sohasiga yoki aynan mana shu jurnalistikaga qiziqadigan bo'lsa, qiziquvchan farzandlaringizni bemalol olib kelishingiz mumkin va ularni qiziqishlari bo'yicha ularni yo'llantirsangiz, ularga motivatsiya bersangiz, qo'llab-quvvatlasangiz, kelajakda albatta siz o'ylaganingizdan ham yaxshiroq o'sha kasbni egasi va yaxshiroq inson bo'lib yetishadilar, kasbli, hunarli bo'lishadi. Bu degani azizlar, agar farzandingizda qandaydir qiziqish borligini sezsangiz, bemalol olib kelishingiz mumkin. Ular kameralarni va kamera bilan qanday ishlash jarayonlarini ko'rishadi va agar ularda mana shunday qobiliyat bo'lsa, qiziqish bo'lsa, biz ularga qo'ldan kelgancha yordam qilamiz va ularni o'z orzularini erishishiga yordam qilishga harakat qilamiz. Albatta. Aynan 8 telekanaliga kelishdan oldin meni ham orzuyim edi, to'g'risi. Qo'rqardim qanday bo'lar ekan. Nimaga menda shu qo'rquv bo'lmagan? Endi siz axir ustazoda bo'lganingiz uchun qo'rquv bo'lmagansiz. Yo'q, aynan televideniya sohasida. Tug'madi, to'g'ri. Yo'q, televideniya sohasida ishlab ko'rmagan paytim. Hali televideniyada ishlab ko'rmaganman, lekin o'sha birinchi kelgan paytimda ham qo'rquv bo'lmaganda. Aytyapman-ku, siz ustazodasiz. Ustazoda deb aytilmasa kerak. To'g'ri, endi tajriba bor. Ustazoda deb aytiladi. Tajriba bor. O'zim hech qachon ustozman deb hisoblamaganman. O'zimga hech qachon shogird olmaganman. Yaqindagina shu masalada savol bo'ldi. Ustozoda degan so'zning ma'nosi aynan mana shu uni otasimi yoki onasimi aynan shu kasbni ustasi bo'lsa, uni farzandi shunday deb aytiladi. Demak, ustozoda ekanman. Shunaqa deb aytiladi. Demak, ustozoda ekanman. Misol uchun taniqli katta ustoz san'atkorlarni farzandini e'lon qilganingizda ham ustozoda ijodkor deb aytsangiz ham bo'ladi. To'g'ri. Ana shunaqa. Demak, meni endi to'ylarda e'lon qilgan paytingizda va efirda e'lon qilgan paytingizda ustozoda naparnigim. Ustozoda sherigim, nima? Demak, biz asosiy maqsadim va asosiy aytishda ma'noni yetkazib berdim degan umiddaman. Agar kimdadir qiziqish bo'ladigan bo'lsa, bemalol har shanba kuni soat 17:00 da yokida 18:00 da boshlanishi mumkin. 17:00-18:00 orasi kelsangiz, biz juda ham xursand bo'lamiz. Va siz ham efir jarayonlarini tomosha qilish, kuzatishingiz mumkin bo'ladi. Biz esa hozir ko'rsatuvimiz yakunlashimizga to'g'ri kelmoqda. Adashmasam. Albatta, bizga rejissyorlarimiz ishora qilmoqda. Va bir chiroyli vatan haqidagi she'r bilan ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Albatta. Olgan nafasimda vatan havosi, yurgan tuprog'imda vatan tuprog'i. Hech yerda topilmas shandu safosi, urgan yuragimda vatan titrog'i. Vatan, bugun seni baralla kuylay. Gullar ifor sochgan go'zal bo'stonim, o'ylasam men faqat sen haqda o'ylay. Gulla, yashnaxur O'zbekistonim. Yana bir bora butun yurtdoshlarimizni mustaqilligimizning 33 yilligi bilan tabriklaymiz. Sizlar bilan xayrlashmaymiz. Keyingi
jonli efir qadar ko'rishguncha salomat bo'ling deb qolamiz. O'zingizni asrang, siz bilan bir soat davomida chiroyli suhbat qilganimizdan, SMS'laringizni o'z egalariga topshirganimizdan biz juda ham xursandmiz. Keyingi efirlarimizda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xayr.